Zor bo'ldim, onajonim, qadam bosgan izingizga. Jonim sidqa qilayin bolam degan so'zingizga. Bir marta ko'rsam derman, o'ngimda yo xobimda, bor dunyoyim berardim bir boqsam yuzingizga. Yolg'izimni o'zingga topshirdim deb ketdingiz. Alloh doim saqlagay, buni yaxshi bilardingiz. Yig'lab duo qildingiz bolamni xor qilma deb. Alloh aziz qilganin ammo ko'rmay ketdingiz. Na yoru farzandlarim, na jigar singillarim o'rningizni bosolmas, hech kim onam bo'lolmas. Chunki Alloh onaga o'z mehridan ko'p bergay. Onasiz qolgan ko'ngil endi hech ham to'yolmas. Bu imtihon dunyoning ko'p sinovin ko'rdingiz. Dard, alam, musibat, ko'p mashaqqat chekdingiz. Alloh bergan dardlarga shukr aylab o'tdingiz. Bir dam rohat ko'rmayin bu dunyodan ketdingiz. Shu she'rni yozgan kunim onamni tushda ko'rdim. Yasanib bir bog' ijra yuzlarin xandon ko'rdim. Onajon deb talpinsam, to'xta, hali bor deydi. Da'vatlaring yetkazib so'ngra kelgaysan deydi. Otam birla onamni mag'firat qilgin Alloh, barchamizni jannatul ma'voda qilgin Alloh.